Namozning ruku va sajdalarida tasbehlar necha martadan aytilishi kerak? Ikki sajda o'rtasida aytiladigan zikrlarchi. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bu narsada o'zi ya'ni namozni nimasi jamoatni holatiga qarab o'qilinadi. Jamoatni odoblari shuki, o'zi aslida namozda shoshilmasdan uzoq vaqt o'qishligi. Buni tasbehlarda necha martaligida Rasulullohdan aniq bir nas ko'rsatma kelmagan. Lekin ulamolar aytishadiki, Alloh taolo tog'da yaxshi ko'radi degan hadis bilan 3 ta aytiladi. Undan keyin yoki 5 ta yoki 7 ta yoki 9 ta qilib tog' qilib subhanarabbiyal azim, subhanarabbiyal azim aytiladi. Sajdada ham xuddi shunday deyilgan. Endi jamoatni qanchalik holatiga qarab. Shuncha ulamolar aytishadiki, 3 ta aytsa yaxshi. Agar imom bo'lsa, ba'zi ulamolar bu ijtihodiy gaplar 5 ta aytsin. O'zi o'qisa 3 ta aytsin degan gaplar ham bor. Bular ijtihoddan kelib chiqqan narsa bu. Ya'ni jamoatni holatiga qarab rioya qilib aytaveradi. Eng kami 3 ta eng afzal. O'zi buni rukni, buni o'zi subhanarabbiyal azim deyishlik rukunmi, rukun emasmi? Buni hanbali ulamolari rukun deyishgan. Ya'ni ba'zilari buni vojib degan, agar esdan chiqib tark qilsa o'taveradi, lekin atay tark qilsa namozi fosil bo'ladi. Hanafi aymalar buni sunnat deganlar. Vallohu alam, biz mana shu masalada sunnat deb bilamiz buni. Subhanarabbiyal azim deyish, subhanarabbiyal aloni aytish sunnat. Va uni 3 martadan ko'proq aytishi yaxshi. Ya'ni 3 marta yoki 3 martadan ko'p aytishi mustahab, chunki namoz qanchalik uzun bo'lsa, shuncha mukammal bo'ladi. Subhanarabbiyal azim, subhanarabbiyal alo shu. Ikki sajda o'rtasidagi robbighfirli, robbighfirli bu haqda Rasulullohdan ko'p asarlar, har xil rivoyatlar kelgan. Yig'indisi shu bo'ladiki, bunda ish keng. Yig'indisi shuki, bunda ish keng. O'zi masalan robbighfirli, robbighfirli deb ikki marta aytish bitta rivoyatda kelgan. Ya'ni robbighfirli, robbighfirli ikki marta aytiladi. Agar undan ham ko'proq aytayapmi desa ulamolar aytsang bo'ladi, chunki bunda ish keng. Boshqa duolarda aytsa ham bo'ladi. Masalan Rasulullohdan kelgan nimalarda 7 xil narsani so'raganliklari kelgan. Robbighfirli varhamni vajburni vahdini vaafini varzuqni varfa'ni 7 xil nimalarda so'rasa bo'ladi. Ey Robbim, meni mag'firat qil, o'zing rahim qil va meni o'zing tuzat, isloh qilgin, hidoyatlagin deb mana shu 7 ta narsani so'rasa ham bo'ladi. Ya'ni bu masalada ish keng, lekin jamoat bilan o'qilganda albatta robbighfirli, robbighfirli deb aytilinsa malol qavm bo'lmaydi. Ya'ni odamlar ko'p to'xtab qolmaydi, ko'pchilikka malol kelmaydi. Ya'ni buni 2 marta aytsa ham bo'ladi, 2 tadan ziyoda qilib aytsa ham bo'ladi. Lekin Rasulullohdan kelgan nimalarda o'sha robbighfirlini aytganlarida 2 ta 2 ta qilib aytgan ekanlar. Robbighfirli, robbighfirli deb. Vallohu a'lam.